Sorab o'rgangan olim, so'ramagan o'ziga zolim deb bejizga aytmagan dono xalqimiz. Dinda ham shundagi nozik masalalar borki, ularni ba'zan yon atrofdagi odamlardan, yaqinlarimizdan so'rashga uyalamiz, tortinamiz. Bilmaslik natijasida esa ko'plab xatolarga yo'l qo'yamiz. Quyida Ramazon oyiga oid 4 ta nozik savollarga berilgan qat'iy javoblar bilan sizlarni tanishtiramiz. Azizlar, agarda kanalimizda birinchi bo'lib turgan bo'lsangiz, qizil podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lishni unutmang. Video rolik keng tarqalishi uchun like tugmachasini bosib, o'z hissangizni qo'shing. Unda ko'rsatuvimizni boshladik. Birinchi savol: homilador va emizikli ayol o'ziga, homilasiga yoki chaqalog'iga zarar bo'ladigan bo'lsa, Ramazon ro'zasini tutmasa ham bo'ladimi? Javob: Hanafi mazhabi olimlarining fatvolariga ko'ra, homilador ayol o'ziga yoki homilasiga hamda emizadigan chaqalog'iga zarar bo'ladigan bo'lsa, Ramazon oyi ro'zasini qodir bo'lgan vaqtida tutib bersa bo'ladi. Kafforat bermaydi va Allohu alam. Ikkinchi savol: ro'zador odam og'ziga kelib qolgan balg'amni yutib yuborsa, ro'zasi buzilmaydimi? Javob: Ramazon oyida og'ziga kelib qolgan oddiy, hech narsa aralashmagan tufukni yutish ro'zaga xalal bermaydi. Zero og'izga kelgan tufukdan ehtiyot bo'lish qiyin. Har vaqt og'izga to'plangan tufukni tuflash vojib emas. Og'izga to'plangan tufuk tavom ham, suv ham deb hisoblanmaydi. Shunga binoan ro'zani buzuvchi narsa emas. Ammo o'pkadan chiqqan balg'am, dimoqdan kelgan ayrim suvlar mujtahid ulamolarning so'zlariga ko'ra ro'zani buzadi va Allohu alam. 3-chi savol: ro'za vaqtida er o'z xotinini o'psa bo'ladimi? Javob: mazhabimiz ulamolarining so'zlariga ko'ra, ro'za vaqtida inson shahvatini qo'zg'alishiga sabab bo'ladigan har qanday amal makruhdir. Shuning uchun ham ro'zador er xotinini o'pishdan o'zini ehtiyot qilgani yaxshi. O'ziga ishongan kishi xotinini o'pishi mubohdir va Alloh alam. 4-chi savol: ro'za vaqtida er-xotin jinsiy mushoira qilishi mumkinmi? Javob: ro'za vaqtida er-xotin kunduzgi paytda, ya'ni og'iz yopiq paytida jinsiy mushoira qilishi mumkin emas, chunki ushbu amal ro'zaning buzilishiga sabab bo'ladi. Tungi vaqtda, ya'ni og'iz ochilganidan keyin to og'izni yopgunga qadar jinsiy mushoira qilishiga ruxsat bor.